Yorini chin dildan sevadigan ayollarning belgilarini aytayman. U gapirishni xohlaydi. Chin dildan suhbat qurishni, birga vaqt o'tkazishni, muammolarni birga hal qilishni istaydi. Men emas, biz bo'lishga harakat qiladi. Ayol uchun bularning barchasi yanada yaqin bo'lish, bir-biriga begona bo'lib qolmaslikning yo'li hisoblanadi. Va buning tagida doim kuchli hislar yotadi. Lekin agar ayol kishi faqat o'zi bilan band bo'lsa, uning o'z hayoti, o'z dunyosi bo'lsa, unda sizga deyarli joy qolmagan bo'ladi. Ko'pincha bu hislar soviganini yoki allaqachon tugaganini bildiradi. Yoningizdagi ayol hali ham biz deyaptimi yoki allaqachon o'z dunyosiga g'arq bo'lganmi?